Mening yerim mana buyog'im ham yotgan bir yer edi bu. Sal ishli yer var 10 metr 15 metr. Şurada ko'mib, endi avgust oyida prezidentimizning 933-qonuni asosida mana shu qo'shimcha qiytaq yerlar hujjatlashtirib berilar ekan. Shunga quvondik. Avval 3 hafta to'lab o'tirdik. Endi shu yerda mana atimizga o'tirib bersa, Xudo xolasa yaxshi bo'lar edi, hujjatlashtirib prezidentimizga katta rahmat. Shunday siyosatlarni olib borgani uchun xalqimizning dardini ko'tarib chiqib, kadastr agentligiga rahmat keldi. O'lchab ketdilar bir oy burun. Xudoga shukr quvonib o'tiribmiz hammamiz. Menga o'xshagan millionlab odam bor. Bir men emas. Mana shu yaptın yakasında o argı başqacha bari o'tiribdi.